Savdo shoxobchalariga mijozlar oqimini oshirish. Endi to'rtta bizda problema bor. Birinchi mijozni oldin olib kelib olishimiz kerak. Targo joyimiz bor yoki ofisimiz bor yoki nimadir sotishimiz uchun mijoz kelish kerak, to'g'rimi? Shuning uchun biz o'ylashimiz kerak. Nima qilsam, qanday qilsam bizda ga bo'lgan mijozni hammasini olib kela olaman. Birontasi qop ketmaydi, yarim yo'lda tushib qop ketmaydi deyilganda boyagi narsani qo'llashimiz kerak. Boyagi nima boshida nima ana uni berdim sizlarga texnikani? Hech qachon hamma mijoz bitta reklamangiz uchun kelmaydi. Bitta reklama berdim, bo'ldi, hamma mijozim keladi degan fikr eng noto'g'ri fikr. Hamma mijozga har xil narsa ta'sir qiladi, u narsani qaror qabul qilib sizni do'koningizga kelishligiga. Mana shu yerda iloji boricha maksimal ravishda mijozni oqimni olib keladigan narsalar yozilgan. Misol uchun reklama berdingiz. Reklama deganda marketing darsimizda nima qildik? 50 ta tochka kasana haqida gapirdik. Hamma narsa kiradi uchiga. Instagramda qo'ydingiz, Facebookda qo'ydingiz, Telegramda qo'ydingiz, YouTubeda qo'ydingiz, digital misol uchun marketing yoki televideniyada berdingiz, radioda berdingiz, billboardda kimdir radiodan eshitib keladi, kimdir televideniyada ko'rib keladi, kimdir Facebookda ko'radi, kimdir YouTubedan keladi. Hammani fokusi har xil. Kimdir televideniyani yaxshi ko'radi, kimdir radioni yaxshi, kimdir billboarddan keladi. O'shaning uchun bu yerda hammasini yozganmiz. 50 ta tochka kasaniya deganda mana shu siz reklama bergan joylaringizni hammasi kimdir prosta yellow page'dan ko'radi, tekin. Bizga o'zimizga nechtasi chiqadi? Nechta kompaniya mahsulotini tavsiya qilib, aynan golden page bilan yellow page'dan chiqadi. Nimaga? Ularda yangi kompaniya shunday qo'shilsa, chiqib keladi. Yangi kompaniyalar degan joyi bor. Mijoz qidirib yurmaydi-da, qattan olaman demaydi. Kompaniyaga B2B bo'lsa, xizmatingiz sraz o'sha yerdan ro'yxat olib, telefon qilib chiqaverasiz. Tekin reklama. Ba'zilar shuni ham qilmagan bo'ladi-da. Yoki bo'lmasa o'sha joylarda uje flyer tarqatdingiz. Misol uchun uje hududingizga yaqin joyda sizga vigidni prilojeniya bilan flyer tarqatdi. Yoki ba'zilar siz CRM tizimingizga har xil loyalni programma loyalnistni o'rnatgansiz. Misol uchun mijoz olgan, mijoz o'zi bunga tavsiya qilyapti. Programma loyalnist orqali. Bizda misol uchun do'konimizga xuddi shuni UDS qo'yganmiz. UDS da 4 ta pog'ononiy sistema loyalnist ishlaydi. Ya'ni bitta odam olsa, keyin jo'rasiga tavsiya qilsa, unga ball tushadi. U ballarni yig'ib-yig'ib tekinga olishi mumkin mahsulotni. O'shanchi unga zainteresovan bo'ladi, hamma o'zini tanishmunishlarga ulatishga nima bo'ladi? Xohish bo'ladi. Chunki unga nima bonus kelyapti? Bonus evaziga tekinga mol olishi mumkin. O'shanchi uchun mana shu qanaqadir bonus vafodorlik tizimi, endi sistema loyalnost bu ruscha so'z. Uni o'zbekchaga tarjima qilganimizda mana shunaqa so'z chiqyapti. Lekin uni o'zbekchasini, lekin vafodorlik tizimi desam hech kim tushunmayapti. Sodiqlik tushunmaysizdan tushunmaydi-da. Chunki lekin loyalnost desa hamma tushunadi. Sistema loyalnost. Iloji boricha shu buni qo'yishingiz mumkin. Yoki aksiyalar o'tkazishingiz mumkin. Aksiyalar kimdir prosta narxingizni yozib qo'ygan uchun kiradi. Mana Magicda bo'yapti. Biz ochdik. Sal aytgani kelgan, hech qatta ko'rmagan. Do'konga mundoq oldidan o'tib ketyapti. Keyin so'radik nechta klientdan, nimaga kirmayapsiz? Keyin shundoq ko'rib, Rich Aroma brendli do'kon deb ko'rib, вообще qimmat bo'lsa kerak, chunki remontingizga qarab anu qiladi-da. Qimmat bo'lsa kerak deb uje tasavvur bilan yo'q, meni cho'ntagim ko'tarmaydi. Bu brendli anu eng qimmat narsalar bo'lsa kerak deb o'tib ketyapti. O'shanda keyin biz nima qildik? Narxlarni yozib qo'ydik. 90 mingdan boshlanadi. Uje mundoq kelyapti, do'konga qarayapti. Narx yozilgan, keyin uje kiryapti do'konga. Da, normalni narxi premium ekan deb bitta shu narx o'zi ham uje qaytaryapti-da bo'lmasa. Tushunasizmi? Yoki bo'lmasa sovg'alar berasiz, sovg'alarni anu qilasiz. SMM marketing orqali konkurslar o'tkazasiz, masalan, uchun Instagramda anu qilasiz, nima qilasiz? Har xil konkurslar giveaway deydi yoki bo'lmasa konkursda o'tkazib mijozlarni chaqirish mumkin bo'ladi.
yoki bo'lmasa promostoykalar o'rnatasiz. Ba'zi holatlarda do'konlarda nima qilish kerak? Aynan promostoyka orqali ham klientlarni chaqirsa bo'ladi.